Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, efirda bilasizmi ko'rsatuv. Barchangizga pozitiv kayfiyat tilab ko'rsatuvimizning galdagi sonini boshlaymiz. Demak, bugun ham sizlar bilan birgalikda qiziqarli ma'lumotlarni o'rganishda davom etamiz. Azizlar, ko'rsatuvimizning bugungi sonida beradigan ma'lumotimiz menimcha ko'pchilikka zarur bo'lgan va bilib qo'ysak foydadan xoli bo'lmaydigan ma'lumot. Sal narsaga tez asabiylashib ketish. Bu siz uchun tanish holatmi? U holda ko'rsatuvimizni kuzatishda davom eting. Kundalik hayotimizda ba'zan o'zimiz asabiylashamiz yoki atrofdagilarning asabiylashishi dilimizni xira qiladi. Bu hammaga ma'lum, ammo qanday qilib asablarni tinchlantirish mumkin degan savol bor. Bu savolga qisman bo'lsa-da bugun javob olasiz. Kun.uz asablarni tinchlantirishga yordam beruvchi 4 usulni keltirib o'tdi. Keling, ularni hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Birinchisi, o'zga xos an'ana o'ylab toping. Xayolda hisoblash yoki qog'ozdan shaklchalar yasash kabi oddiy harakatlar diqqatni bir joyga jamlashda yordam beradi. Siz eng ko'p yoqadigan mashg'ulotni tanlang hamda uni o'zingizning maxsus an'anangizga aylantiring. Masalan, asablarni tinchlantirish uchun 100 sanashni boshlang. Keyingisi, vaziyatga boshqacha nigoh bilan qarang. Nimadir rejadagidek ketmagani va kimdandir alamingizni olganingiz yoki ko'zingizga yosh kelgan uchun o'zingizni qiynamang. O'zingizni haddan tashqari hissiyotlarga beriluvchan deb o'ylamang. Bu sizga faqat salbiy kayfiyatlar keltiradi. Ro'y bergan holatga boshqacha nigoh bilan qarang. Sizning o'z hissiyotlaringizni ko'rsatganingiz, asabingiz buzilishiga sabab bo'lgan narsaga bee'tibor emasligingizni ko'rsatadi. Ya'ni shug'ullanayotgan ishingiz yoki siz janjallashgan insonga. Keyingisi, kelajak haqida o'ylang. Hozir sizga tinchlanish uchun juda qiyin bo'lishi mumkin. Biroq tasavvur qilib ko'ring, 1 yildan keyin shu holatga qanday qaraysiz? U shu qadar muhim bo'lib ko'rinadimi? Asablaringizni ketkazishga arzirmikan? Keyingisi, sayr qilish. Agarda hech narsa yordam bermayotgan bo'lsa, shunchaki sayrga chiqing. Tadqiqotlarning ko'rsatishicha, oddiy sayr ham xayollarni bir joyga jamlashda, vaziyatga boshqacha nigoh bilan qarashda va stressdan qutulishda yordam beradi. Bog' yoki sayilgohga borish shart emas. Uyingiz yoki ishxonangiz yonida biroz aylanib yurishingizning o'zi yetarli deb yozadi manba. Azizlar, shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimizning keyingi sonlarda didor ko'rishguncha deymiz. Eslatib o'tamiz, ushbu ko'rsatuvimiz internet materiallari asosida tayyorlandi. Xayr, omon bo'ling azizlar.